Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum. Bizni kuzatib boradigan aziz birodarlar, juda kam biletimiz qoldi. 500 rubl ekranga taylang, omadingizni sinab ko'ring. 81 ta pul konvertlari, 80 ta pul konvertlari ichidan glavnisi bir ta avtomobil Lanos 2008-yil. Hammangizga omad tilayman. Bugun kechqurun finalimiz gazin bosib 500 rubl tashlab omadingizni sinab ko'ring. Hammalaringizga omad tilayman. Assalomu alaykum do'stoni aziz, assalomu alaykum birodarlar, xush omad deb kanalimga xush kelibsiz. Do'stoni aziz, imsha final ishak, gaz azay ko'ring, pasat bir narxi bilet bo'l, opshi 81 ta priz, glavnish hazo як та Lanos, беҳтарин мошин 2008 сол, баъд 400 доллар, 5000, 3000, 2000, 1000 рубл ҳамаш барои шумо газ азер кунем, фасад рӯй карда, ҳаматон ба омад мехоҳем.